Bunda yana brasletlarimiz. Kimga nechik novvaj kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Har xil brasletlardan bor. Ko'nglingiz esa yaqqandan aslo. Fanon zavodlu yüzüklerine. 5 gram, 6 gram, 4 gram atrofında aylanadi. Bularni yüzüklerimizni inashli qatori kimga nechik harf kerak bo'lsa, harflarimizni har xilisidan bor. 15lik, 12lik har xilisidan 12, bor. 15. Zimeka, medas novu desalar. Yine. 7lik, 6lik har xilisidan bor. Va atalgan komplektlarimiz. Hozir yurib turibdi-ku, Dorika komplekt ina bizani gelin qizlarimiz osib turibdi, ina shu gelinlarimizni. Bu nechik bular? Bular 585. 585. Ava, Necha so'm zavod gram? Ko'p Ak oltin. klientlarimiz so'raydi. 750 ak oltin необычный brilliant yuzuklaringiz bormi deb. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Do'stlar, sizlarni yangi narxlar bilan tanishtiraman. Oltinni yangi narxlari bilan 54 magazinga keldik. Ko'rib kuzatib boraverasiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Xarmon? Shukr, rahmat, Xudo alhamdulillah. xohlasa yangi narxlar bilan tanishtirdik. Oltin narxlari o'zgardi. Yangi yildan keyin bir yandan tanishtirib Bo'ldi, boshlasak. Aziz meni obunachilarim, narxlarimiz ancha oshib turibdi, chunki birjamiz jahon bo'yicha oltinni narxlari oshib turibdi. Buni hammangiz bilib, eshitib o'tiribsizlar. Hozir sizlar bilan 750 proba brilliantlarni tanishtiraman. Mana bunda. Bular 750 proba. Ava, bular 750 proba. Чистый заводской o'zlarimizni, inan zavodlarimizda. Oltin narxlari Gold zavod. Итальянский Toshkent necha so'mmizni? Toshkent bizada sotilmaydi. Bizada ina Buy Gold brilliant 750 zavodlarni adlari bilan aytiladi. Ina bunda ina Baku brilliantlarni har xilisi. Kimga nechiki Bular kerak bo'lsa, brilliantang. Ava, bular 750 brilliant. Hozir 750 brilliantda talab kuchli. Hamma 750 tushunib 750 olib boshladilar. Cheksiz ketaveradi. Ava, Kimga grammi nechik desang, necha so'm o'zi? Bularni grammi bizani pul hisoblaganda 2 million 200 dan yuriydi. Bular 750 qoshlari brilliant. 750. Ava, bular Buy Gold zavod. Ina shu komplektimizni o'zi 22 million so'm pul. 22 million shu 22 million so'm. Bular Brilliant. 750 brilliant. Shular brilliant. Ham yeri brilliant qoshlari i Brilliant oltindan ekan. Baland proba 750 probada. 750 ina. Ava. E'tibor beringlar. Ana o'lmangki, ina bunda eldimiz xudo xohlasa sevishganlar kunina необычный 750 oq oltin Buy Gold zavodnikina chiroyli narsalar. Kimga shuni необычный yuzukda kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Shular necha so'm? Ina shu yuzukimizni o'zi 9 million 500 ming so'm. 9 million 500. Ava, 750 proba. Yine. Bangi Bular 8 million so'mlik. Yine. Bular Shuni oq oltin. Oq Ko'p oltin. klientlarimiz so'raydi. 750 oq oltin необычный brilliant yuzuklaringiz bormi deb. Endi buni osib yurgan odamlar tushunadi. Oq oltin. Oq oltin 750 Buy Gold zavod. Ina bunda yana bilaklarimiz ham. Yine do'stlar. Yana yuzuklarimiz, Bular xojanalarimiz necha so'm brilliant ko'p ekan, a? Ava, bular brilliant bilaklar har xilisi. Necha so'm? Ina shu bilaklarimiz 25 million so'm atrofida aylanadi. Bangi Bu 22 million so'm atrofida yine aylanadi. Taxminan brilliant Ava, ko'p ekan brilliantlar bular. Ko'p ham i 750 proba baldoqlar ham qalin. Ha, yine. 750 proba. 750. Bunda yana Bangi har xil kulonlarimiz. Bu kulonimiz 18 million so'm bilan aylanadi. Bu kulonimiz 22 million bilan 22 aylanadi. Million bang. Ava, endi bularni Brilliant ko'p Ava, ekan lan. 750 proba. Bular Buy Gold zavod 750 чистый заводской. Sara xili ekan, a? Sara oltin, ana o'lmang. Yine. Bedeni gramlari har xil. Yine bunda bizani yine gelin qizlarimiz atalgan komplektlarimiz. Hozir yurib turibdi-ku, Dorika komplekt yine bizani gelin qizlarimiz osib turibdi, yine shu gelinlarimizni. Bu necha proba bular? Bular 585. 585. Ava, Necha so'm? zari 1 million 200 ming Ha, so'mdan. 1 million 200 Ava, ming. bundan bir 4 kun oldin 1 million 150 dan satdik. Bugungi bahamiz 1 million 200 ming so'm pul Bular ataldi. gelinlarni ali uchun. Ava, ina shu komplektimizni olsak, ina shu komplektimiz 8 million 500 ming Yine so'm. 8 million 500 500 ming ekan. so'm. Ina bu komplektimiz ina bu 9 million 500 ming so'm. Yine. Ina bu komplektimiz 13 gram 14 million so'm pul Ina bo'ladi. do'stlar. Grammi 13 gram. Arzonlarni ham aytib o'tamiz. Ina bunda ina 8,5 million so'm. Bu ham 8,5 gelin qizlarimizga akkuratli Yine. yaxshi narsalar. Yine do'stlar. Ina Keyin- bunda ina итальянский larimiz. Итальянский sang. Ha. Buni grammi necha so'm bo'ladi? Bularni gramlari. 1 million 250 ming 1 so'mdan. Million 200. Ko'taryapsiz. Kelsalar kelishtirib berasan. Sizni nomingizdan kelsalar, albatta qaytib kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Yine bu hangi 4'ten ziyade ekan gramı necha so'm? Buni 102 o'zi gramı, 4'ten ziyod o'zi tabiiy oltini 13 gramlik. Ha, On bu ana ava. 102'nin özü 4 4'ten 4'ten ziyod. ziyade. Bu 10 15 million so'm atrofida aylanadi. Yine Esa bu banklikimiz sirg'a 102 10 million so'm atrofida 10 milyon so'm. Ha. Keyin arzonroqlarni ko'rsangiz Arzonroq mesela byudjetni desa qizlarimiz. Byudjetni Ina budjetli desalar ina 7 million 500 ming so'm. qo'shilar ekan. Ha. Ava, Nasi, akkuratli oltin. narsalar. Ko'p Her ekan. kim kisasına qarab 10'dan oladi. ziyod ekan. Ava. Ina bunga mina 8 million 500 ming Ya, so'm. 8 8 milyon million 500. ketaveradi. Keyin bunda Cheksiz. kichkinalari bor ekan. Ina bunda нежный butonlarimiz bor ina. Ina bunda mina 5 million 500 minglik. Ha, yani 5 milyon Ava. yukarı. Ina bunda ina 5 millionlik komplektlar. Fiyatı. Bizada gunoh yo'q. Biza birjada chiqqan bahoni qo'yib Chiqqan sotamiz. bakanın Ana üstüne öyle. azına koyup Ava. satasizlar. Yine birja kredi. Birja xarid. Yine dostlar. Çünki birja o'sib Sepişkiler. turibdi. Bunda kardinal 10 gramlik. Aynan kardinallarni 11 million 500 etib beramiz. 1 million 150 dan beramiz. He. Sizni aytib kelsalar obunachilarimiz. Aynan Evet. ina bunda yana 20lik, 15lik, 12lik har xilisidan 12, bor. 15. Zimeka, Medas, nov desalar. Yine 7lik, 6lik har xilisidan bor. yine dostlar Xudo xohlasa kattaroqlari. kelaveradilar. Kichikchilari. Buncha so'm? Qaysi biri? Yine Bu bu. ina shu durishini o'zi 20 gram, 22 million so'm pul bo'ladi. 22 milyon. Bana kichkinasi Bu 10 gramlık zimeka 12 million so'm pul Yine bilan dostlar. aylanadi. Endi Endi bunda bir de yana kulonlarimiz. gramları yine gelip görüverse yine Ava. 12 gram, 20 gram gramına kırıp keyin yine bular Bunda ne de, kulonlarimiz, sepişke, ava kulonlar. seposhkani kulonlari. Masalan, ina shu taxminan shu kulonimiz 2 million 500 ming so'm 2 milyon atrofida 500 aylanadi. eng. Bu rozishka kichkina rozamiz 2 million 300 bilan aylanadi. Yine. Har xil, i gramına qarab bu ham cheksiz Bir de kichkinasi ketaveradi. bor, Bu kichkinasi. 1300 1 million 300 ming so'm Yine, pul 1 milyon bo'ladi. 300. M harfi. Bangı Bu 4 million 500 ming so'm bo'ladi. yine. Gramlar Bunda har xili. gram, gramına qarab teraziga tashlab Asas yine görünüşlerine qarang. Ava sifatına Zo'r qarab ekan. baho aytiladi. Bangıcha keyin bu Shu vajman 5 million so'm atrofida Yine. aylanadi. Ina bunda yana cheksiz isirg'a detskilarimiz. Aynen detski. Ha, taxmin Yine. aytamiz yine. Taxminan necha so'm? Ina shu 4 million 3 million 500 ming so'm. Isirg'asi. İtalyanski o'xshaydi. Bular italyanskilar, gavhar zavod bular. Ha, Чисто заводской brend. zavod. Xalos Banglancha? oltin ilmek. Bular 2 gram, 2 million 400 ming 2 so'm. milyon 400 yine. Ina bunda buton brilliantlarimiz 1 million 500 ming so'm bilan aylanadi. Yine bular. B'de her xil Har xil sifatına Necha so'mdan- qarab necha so'mdan- aytilaveradi. Eng pasti 1 million 500 ming so'mdan dapaga qarab ko'tariladi. yetaveradi. 10 Ava. milyon, 10, 20 milyon. Ana o'lmang. Shunaqa. Yine sepişkilarni italyanski narxlari bor. Yana. Bular italyanski. Bunda yana Chanel'imiz, bunda Ha. Dorikamiz, bunda Yakır'ımız, bunda yana Dorikamiz, bunda Yakır, bunda Chanel bo'yinlarimiz yana. Necha so'm taxminan? Hammasi zavod. Ina bu 30 gram, 36 million so'm Ha, pul 30 bo'ladi. gram. Yine bu zo'r Bu ham ekan. 30 gram, bu ham shu pul bo'ladi. Bu 20 gram, 25 million bo'ladi. Ina bu 28 million ketaveradi. Bu 15 million, bu 14 million. Bular zavod Cheksiz. ekan. Bular чистый zavod, Zavod fanon ekan. zavod. Yine. Keyin bunda kichkinalari bor. Bunda yana fanon zavodlarimiz. Yine. Bular yana kichkina необычный 15 million, 12 million, 10 million ketaveradi. Bular ham Ketaveradi, cheksiz. har ava. xil, ha? Gramına qarab, Gramına i qarab, yine. zavodlari fanon, чистый brend zavod. Mesela Ava. 8, Zeba 9 ish, gram. zavod anshinindan bular hammasi zavodskoi. zavodskoy. Ko'rib turibsan, xo'shro'y yine. Chiroyli, ina shu Ishlangan. gramimizdan ham ina 13 gramlik bo'yin ina shu. 13 gram. Чистый заводской quyma, hazzatib Yine. asadoku narsalar. Sepishkilar ham bor. Yana ko'rsatdik ularni ham. Bunda yana kichkina необычный Kichkina seposhkalarimiz. необычный. И ina bunda yana kimga nechik harflar kerak bo'lsa, Ha. E kerakmi, B kerakmi? Har xil harf bor. So'raydilar va har xil harf. Kimga nechik harf kerak bo'lsa, harflarimizni har xilisidan Bular bor. sepishkilari bilan. Ava, bular 2,5 million, 3 million so'm atrofida o'ynay aylanadi. 2,5 3 million Ava. atrofida. Yana ketaveradi. Kimga Yine nechik do'stlar. harf kerak bo'lsa, bor. Yine Alfabetimizda necha harf bo'lsa, bor hammasida. Shu harfi. Ava, ketaveradi. Shunday bo'laveradi. Tabriklayman. Doğulan günlərində məsələn yaxşı görən qızlarınızı shunday sovg'alar Aytib tursalar, suntiradi sovg'a. Eldimiz xudo xohlasa sevishganlar kun. Ana hem yan başında 8 mart, yürəki 8 mart sevişganlar gün bayram ko'p xudo xolasi erdimizda. Yine bunda yine необычный uchrashuvlik yuzuklarimiz. Bularni yuzuklarimizni yine shu qatori 2 million so'm, 2,5 million so'm bilan boshlanadi. 2 million 2,5 bilan 2,5 bilan boshlanadi. Boshlanadi. Tamam. Gramına qarabdan. Gramına qarab bular ham. Bunda yine gavhar zavod. Gavhar. Bular ham yine xolasa Taxminən brilliantlar. 3 gram taxminən. Taxminən. Bular Fanon zavod. Fanon zavodun altını həmmə bilədi. Ve Suji O'zbekiston doniqli və bular 2 17 gram. 2,17 dan. Aval. Bularning puli gramı 2 milyon 500 ming so'm 2 inash milyon yuzik. 500 dan. Ava. Ishi yuzukni o'zi. Inash yuzik 2 milyon 500 ming so'm bilan aylanadi. Yine dostlar görüp tursa. Yine İndi bunda yana qarşıdan çıxsam uchrashuvlik. Bu 9 milyon 500 ming so'm 9 Manzura milyon Xalpasdan 500. yuzuklardan. Yine bunda hoji anamlar uchun eng sevimli Fanon zavodli yuzuklar yine. Yine. 5 gram, 6 gram, 4 gram atrofida aylanadi. İmmi necha gram Yine shu ekan? yuzukimizni o'zi 3 gram. 3 gram. 3 milyon 600 ming so'm pul bo'ladi. Yine dostlar. Keyingida yine Yine bunda yine необычный yuzuklarimiz. Yine bunda yine brasletlarimiz. Kimə neçik naveж gerek bo'lsa, kelaverasizlar. Har xil brasletlardan bor. Köynəklərin isə yaqqandan asla. İrbaset necha so'm ekan? 20 milyon so'm. 20. Ava. Bank Bu 6 milyonluq. 6 milyon. Ava. Bank Bu 4 milyonluq. 4 milyon. Ketaveradi. Yine dostlar görüp tursa yine. Instagram kanalınız ham bor. Instagram Mərifət Gold Mərifət deb chiqamiz. Gold Marifet. ava. 54-cü dükan magazin. 54. magazin. Kelaverasizlar so'mda. Instagramdan taza taza Instagramda narxlarni taza tashlab beramiz. taza ava. Modalar gelse Hər xili taza taza. taza nav altın bolsa Instagramdan tapadılar. İyi bahalarını sorasalar ham aytib beramiz. Yine dostlar. Gelaverasizlar keyin 10 millionadan ishchidagi odamlara bir plastika beriladi. Keyin 100 millionadan yanında kafili bilan plastikda muntazam aylanib tursa pul 100 millionadan altın alışa haqqı var.